Prezident kasallik tarqalishi xavfi oshganidan ogohlantirdi va migrantlar masalasiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Xushxabar, migrantlarga yo'l haqqi, patent va sug'urta xarajatlari uchun 10 million so'mgacha pul ajratiladi. Faqat Buxoro viloyati hokimi Karim Kamolov vafot etdimi? Buxoroda bosh vazir ishtirokida favqulodda yig'ilish o'tkazildi. Kuni kecha ishdan ketgan prezident kuyovi bugun yana ishga qaytdi. Endi esa batafsil. Mehnat migrantlariga yo'l haqqi, patent va sug'urta xarajatlari uchun 10 million so'mgacha past stavkada kreditlar ajratiladi. Chet elda mehnat qilayotgan fuqarolarimizga munosib sharoitlar yaratish va ular bilan tizimli ishlash masalasini ko'rib chiqishimiz kerak. Bizda har yili 600-700 ming aholi mehnat bozoriga kirib keladi. Yiliga iqtisodiyotda 500 minggacha ish o'rinlari yaratamiz. 300 ham bo'lishi mumkin, 400 ham bo'lishi mumkin. Ortiqcha mehnat resurslarini tashqi mehnat migratsiyasi orqali bandlikni ta'minlash tabiiy jarayon. Bu faqat O'zbekistonda emas, hamma davlatlarda bu tabiiy jarayon bor va bundan barcha rivojlangan davlatlar o'tgan. Biz ham shundan o'tyapmiz. Qanday qilib tizim yaratishga xorijda ishlab yurgan vatandoshlarimiz va ularning oila a'zolari bilan tizimli ishlash haqida bormoqda. So'nggi yillarda mehnat migratsiyasiga munosabatimiz o'zgardi desak, bu ham to'g'ri, lekin hali tizim yaratdik desak, bu noto'g'ri. Chet ellarda mehnat qilayotgan fuqarolarimiz bilan muloqotni boshladik. Ayniqsa pandemiya paytida juda ko'p nuqsonlar, muammolar yaqqol ko'rindi. Nimalar qilishimiz kerak, qanday qarorlar qabul qilishimiz kerak, shu masalalarni birgalikda hal qilishimiz uchun albatta shu vaqtgacha ko'p gapirdik, lekin ish tizimini yaratmadik. Ochiqcha haqiqatga kelishib olib, mas'uliyatimiz va javobgarligimizni oshirishimiz kerak. Mahalliy rahbarlar, rayon, shahar, viloyat hokimi bugun shularni bilish kerak. Bu bilan har kuni shug'ullanishimiz kerak. Vatanimizda ishsiz fuqarolarimiz bilan qanday ishlasak, tashqari migratsiya bilan ham xuddi shunday shug'ullanadigan vaziyatni inobatga olib, hisobga olib, yechimini topishga harakat qilishimiz kerak. Rossiyadan erimning jasadini ham olib kela olmadim. Nogiron holimda bemor bolam bilan yolg'iz qoldim. Taqdirlar xilma-xil, inson boshiga tushadigan sinovlar turlicha, ammo ayrim odamlar murakkabroq tashvishlar bilan sinaladi. Navbatdagi murojaatlar egalarining ham qismati anchayin og'ir. O'zim ikkinchi guruh nogironiman. Bolaligimdan yurishga qiynalaman. O'ng oyog'im chap oyog'imga nisbatan kalta. Bosh barmog'imni yerga qadab arang harakatlanaman. Ammo bu dard shundaki shu holida qolib ketmay muttasil og'irlashib bormoqda. Shifokorlar suyagimda yemirilish aniqlashgan. Zudlik bilan operatsiya qilinmasa butunlay yura olmay qolishim yoki oyog'imni kesish zarur bo'lishini bildirishgan, deydi Buxoro shahridan bizga murojaat qilgan Muyassar Isoyeva. O'zim 2 bolam bilan beva qolganman. Tirikchilik dardida Rossiyaga yo'l olgan erimni poyezd urib ketgan va shu joydayoq jon bergan. Yo'qchilikdan jasadini ham olib kela olmadim. Bolalarimning otasining qabri o'zga yurtlarda qolib ketdi. Lekin bizga atalgan sinovlar bu bilan ham tugamagan ekan. 2 bolam birin-ketin sil kasalligiga chalinishdi, davolanishdi, ammo kamqonlik tufayli ikkisi ham ancha nimjon. Katta hovlining bir chetida yashaymiz. Uylarimiz shu qadar eski va xarobaki, har kecha qulab ketmasmikin deb jon hovuchlab yotaman. Oyog'im bergan azoblar tufayli ishlay olmayapman. Nogironlik nafaqam esa tirikchilikka yetmaydi. Operatsiya uchun 40 million so'm atrofida mablag' ketarkan. Men o'zim buncha pulni hech ham topa olmayman. O'zbekistonning saxiy insonlaridan Alloh yo'lida farzandlarim haqqi yordam so'rayman. Menga yordam qo'lini cho'zganlarning biriga ming bersin ilohim, deydi ko'zida yosh bilan ona. Muyassar Isoyevaga oid ma'lumotlar: Uzcard 86001717074927. Agrobank Muyassar Isayeva nomida 8600120491478908. Hamkorbank Muyassar Isayeva nomida. Telefon raqami 90lik kodi bilan 515 78 85.
Buxoro viloyati hokimi Karim Kamolov vafot etdimi? Ijtimoiy tarmoqlarda Covidga chalinib Toshkentda davolanayotgan Buxoro viloyati hokimi Karim Kamolov vafot etgani haqida xabarlar tarqaldi. Xalqaro press-klub raisi Sherzod Qudratxo'jayev Karim Kamolovning vafot etgani haqidagi xabarlar yolg'on ekanini aytib o'tdi. U tarqalgan xabarlar yuzasidan Kamolovning oila a'zolari bilan bog'langan. Buxoro viloyati hokimi Karim Jamolovich Kamolov o'limi to'g'risidagi xabar yolg'on. Hozirgina oila a'zolari bilan bog'landim. Ular mendan jurnalistlar va blogerlar fake xabar tarqatmasligini so'rashdi. Bunday dezinformatsiya pandemiya vaqtida bemorning ahvoliga yomon ta'sir qilishi aniq. Infodemiya pandemiyadan ham o'tib tushyapti, degan Qudratxo'jayev. Ammo u Karim Kamolov oilasidan kim bilan gaplashganiga aniqlik kiritmagan. Prezident kasallik tarqalishi xavfi oshganidan ogohlantirdi va migrantlar masalasiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Tadbir avvalida bugun mamlakatda pandemiya bilan bog'liq vaziyat tahlil qilindi. Jumladan, iyul va avgust oylarida Covidga qarshi kurash bo'yicha ishlar keskin kuchaytirilgani natijasida unga chalinganlar nisbatan sog'ayganlar soni ancha ortgani qayd etildi. Xususan, oxirgi 5 kunda tuzalib chiqqanlar ulushi 77% dan 87% ga oshdi. Davolanayotganlar soni 7000 nafardan 4000 nafarga tushdi. Buning ortida albatta shifokorlarning mashaqqatli mehnati turibdi. Takror va takror aytaman, har bir fuqaroning sog'ligi va hayoti biz uchun muhim. Biz xalqimizni Covid balosidan asrab qolish uchun barcha kuch imkoniyatlarni ishga solyapmiz. Jahondagi eng ilg'or davolash tajribalarini olib kelyapmiz, dedi prezident. Yaqin kunlarda Rossiyadan 40 ga yaqin, Xitoydan 10 nafar yuqori malakali mutaxassislar yetib kelgani, ularni hududlarga taqsimlab, joylarda bemorlarni eng samarali usullar bilan davolash va mahalliy shifokorlarni ham o'rgatish ishlari tashkil qilinishi ta'kidlandi. Odamlar ortiqcha qiynalmasliklari uchun fuqarolarning murojaatlaridan kelib chiqib, karantin talablari yumshatilgani, lekin endi aholi jamoat joylarida ko'proq bo'lishi sababli COVID-19 tarqalishi xavfi sezilarli darajada oshishi ham eslatib o'tildi. Shu bois odamlarga yanada mas'uliyatli bo'lib, o'zlarini va yaqinlarini virusdan himoya qilish bo'yicha talablarga qat'iy amal qilishlari kerakligini tushuntirish, amaliy yordam berish va nazorat qilish lozimligi aytib o'tildi. Temir intizom hammamiz uchun eng birinchi masala bo'lib qolishi kerak. Korxonalar, tashkilotlar, qishloq xo'jaligi sohasi va qurilish maydonlari, transport va jamoat joylarida ham ushbu talablarga qat'iy amal qilishi zarur, deya ta'kidladi prezident. Barcha darajadagi hokimlar, sektorlar, sog'liqni saqlash, mahalla, ichki ishlar va boshqa tizimlar rahbarlari tegishli hududlar va sohalarda Covid bilan bog'liq vaziyatga shaxsan mas'ul va javobgar bo'lishlari belgilandi. Otabek Umarov MMA assotsiatsiyasiga qaytdi. Xabaringiz bor, Otabek Umarov O'zbek